Odam hamma narsaga to'yishi mumkin. Boylikka, amalga, shon-shuhratga. Allohning o'zi kechirsin, hatto hayotga ham. Qarib qolgan odamning "Ey Robbim, omonatingni olsang ola qol" deyishi qalbdan chiqadi. Odam hamma narsaga to'yishi mumkin. Faqat bir narsaga to'ymaydi. Mehrga. Vaholanki dunyoda undan arzon narsa yo'q. Ammo biz mana shu mehrni ham bir-birimizdan ayaylik.